Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturimizdan qisqacha. Bishkekda yuk tashigan samolyot halokatga uchrab 41 odam vafot etdi. Halok bo'lganlarning ko'pchiligi samolyot qulagan dachaning yashovchilari. Halokatga uchragan samolyotning bir qora qutisi topildi. Hozirda voqeani ministrlardan tashkil qilingan hukumat komissiyasi tekshirmoqda. Samolyot qulagan joyga chodir tikilib, issiq ovqat tashkil qilindi. Hozirda samolyot qulashi sababli jabrlanganlarga yordam ko'rsatilmoqda. 17-yanvar Qirg'izistonda motam kuni deb e'lon qilindi. Bugun ertalab Bishkekda Manas aeroportining yaqinida yuk tashuvchi samolyot halokatga uchradi. Jaddachalar joylashgan hududda yuz bergan falokat sababli uchuvchilardan tashqari yashovchilar ham jabrlanib, odamlarning o'limiga olib keldi. Ma'lumotga ko'ra, Boeing 747 yuk tashuvchi samolyoti Gonkongdan Istanbulga ketayotgan bo'lib, yonilg'i quyish uchun Manas havo maydoniga qo'nishga harakat qilgan. Halokatga uchragan samolyot Turk havo yo'llari aviakompaniyasiga tegishli ekanligi xabar qilingan. Gonkongdan Istanbulga ketayotgan Turkiyaning samolyoti noqulay ob-havo sababli halokatga uchradi. Hozirda voqeani ministrlardan tashkil qilingan hukumat komissiyasi tekshirmoqda. Bu orada Bosh prokuratura samolyotning qulashi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'ab, tergov ishini boshladi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, umumiy 32 odam halok bo'lib, 20 ga yaqini kasalxonada. Achinarlisi, 9 odamning tana a'zolari kuch organlari tomonidan topildi. Ularning orasida ayollar va bolalar ham bor. Kuch organlari tongi soat 8dan boshlab qutqarish ishlarini olib borishmoqda. Halokatdan bir oila a'zolari to'liq vafot etganligi aytilmoqda. Samolyot katta tezlikda kelgani bois xonadonlarning poydevorlarigacha vayron qilgan. Halokatdan ayrimlar ota-onasidan, qarindosh yoki bolasidan ajraldi. Uja qo'rtinotgandan keldik. Kelib qarasak shu yerda shunday uylar shipirib ketdi. Qaran keldik, qarzaq. Shu but o'lik, qo'l o'lik, argimiz har yerda shuni chatishdi. Chaqirana chaqirdi. Avia halokatdan jarohat olganlarning ism-familiyalari aniqlanib, yaqinlariga xabar tarqatildi. Vafot etganlarning shaxsi hozircha noma'lum. Sababi ko'pchilik tanib bo'lmas darajaga kelgan. Bunday ayoy qarang'i bo'lchida, qarang'idan eshik ayoy jarq bo'lib ketdi-da. Anan o'sha chiqqanda, ну, nima? Тиге эшикте деген бир эме самолёттон кулап түшкөн адам эшикте жаткан экен. Ошону көрдүк. Анан тааныш адамдарыстан 5 адам каза болуп калды. Tez yordam xizmati uzluksiz ishlab, jabrlanganlar kasalxonaga yetkazilmoqda. So'nggi ma'lumotga ko'ra, umumiy 32 odam o'sha zahoti vafot etgan. 20 ga yaqin kishi kasalxonaga yetkazilgan. Achinarlisi, soat 12 gacha 9 odamning tana a'zolari kuch organlari tomonidan topilib, hozirda jasadlarning aniq manzili tekshirilmoqda. Hozirda bunov buzilgan uylarning orasidan bir odam topilib реанимация жасалып, алдагы өзүнө келип шаарга жөнөтүлдү. Эки палатка ачылып, азыр иштеп атат. Негизинен билип атам, оор кырсыкты уккандар, ар ким келе көпчүлүк учурда оңой эмес. Бирок медиктер ар кандай жардам берүүгө даярбыз. Шаардагы бүт жакынкы больницалардын бүт бардыгы ушул күтүлүүчү немелерге багытталып, мобилизация болуп, керектүү жардамга даяр. Hukumat vakillari halokat uchuvchilar xatosi tufayli sodir etilganini aytishmoqda. Sababi u vaqtda 325 metrdan oldini ko'rish imkoniyati bo'lgan. Shu sabab qoidaga ko'ra qo'nishga ruxsat berilgan. Samolyot umumiy 23 uyni bosib, 60 ga yaqin uyni yaroqsiz ahvolga olib kelgan. Hadislarda aytiladi, shu ekipajning o'zining gana gunoyisi bo'lib qoldi deb. Oshol kichkina tuman bo'lib, bular o'tib ketgan palasadan, qo'na turgan палатадан өтүп барып, анан кийин жанагындай биздин дача участкасына түшкөн. Hozirda halokatga duchor bo'lganlarning yaqinlari uchun maxsus chodirlar o'rnatilib, oziq-ovqat berish ishlari boshlandi. Issiq choy berilib, shifokorlar ruhiy yordam ko'rsatishmoqda. Hozirda voqea sodir etilgan yer to'lig'i bilan qurshovga olinib, kuch organlari hamda shifokorlardan tashqari hech kim kirgizilmayapti. Mentor chiqib atadi, bayağı adamning o'zining denesidanchi, buni aytib qo'yishingiz kerak. Себеби дегенде жанагынча оор жүк менен келип конгондон кийин ал фундаменттен бери талкалып кеткен үйлөр бар.
Анан кейбирлери эми ошонун астында кудай жалгап, кейбири тирүү чыгып атат. Чаражан баягы урандылардын астында калып калган, ал жерден да тирүү чыгып, мынакей азыр эле көрдүңөр өзүңөр, бир биздин өзүбүздүн жараныбызды алып кетти. Ayni damda voqeani ministrlardan tashkil qilingan hukumat komissiyasi tekshirmoqda. Bu vaqtda bosh prokuratura samolyotning qulashi bo'yicha jinoyat ishini qo'zg'ab, tergov boshlandi. Qo'shimcha uchun aytib o'tsak, ekipajlarning barchasi Turkiya fuqarolari ekani aniqlandi. Samolyotning kapitani Ibrahim Guljan, ikkinchi uchuvchi Qazim Undul hamda yuk tashuvchi ikki xodim bo'lgan. Ularning uchtasi o'sha joyda vafot etib, bittasi kasalxonada hayotdan ko'z yumdi. Rahimjon Alijonov, Jenbek Sag'inaliyev, Intimoq. Chuy oblastida qulab ko'plab odamlarning umriga zomin bo'lgan samolyotning qora qutisi topildi. Bu haqda Ichki ishlar ministrligining matbuot kotibi Baxt Saidov bildirdi. Voqea sabablarini tekshirish uchun xalqaro aviatsiya komitetining mutaxassislari ham chaqirilgan. Chuy hududida halokatga uchragan samolyot Turkish Airlines kompaniyasiga emas, ACT havo yo'llari firmasiga tegishli bo'lib chiqdi. Bu haqda mazkur ishxonaning Istanbuldagi bosh idorasidan bildirishdi. Mazkur firma 2004-yili ochilgan. Bu firma dunyoning turli joylariga qimmatbaho buyumlar, zararli moddalar va tez buziluvchi oziq-ovqatlar, jonivorlar va gumanitar yordamlarni yetkazadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin ko'pchilikning umriga zomin bo'lgan samolyot halokati sababli davlat rahbari Almazbek Atambayevga hamdardlik bildirdi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasining prezidentini matbuot xizmati bildirdi. O'z telegrammasida Putin Rossiya qirg'iz xalqiga hamdardligini ta'kidlagan. Vladimir Putin fojia sababli yaqinlaridan ayrilgan fuqarolarga hamdardlik bildirib, yaralanganlarga tezroq sog'ayib ketishini xohladi, deb aytiladi bildiruvda. Shuningdek, Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev ham samolyot qulashi sababli halok bo'lganlarga bog'liq Qirg'iziston xalqiga hamdardlik bildirdi. Bu haqda Aqordaning matbuot xizmatiga tayanib yozdi. Davlat rahbari Nursulton Nazarboyev va yalpi qozoq xalqi Bishkek yaqinida halokatga uchragan samolyot sababli qurbon bo'lganlarga hamdardlik bildirdi, deb aytiladi bildiruvda. Qirg'iziston Respublikasining favqulodda holatlar ministrligi tomonidan Boeing 747 samolyotining aviatsiya halokati natijasida jabrlanganlarga ko'mak ko'rsatishni istagan fuqarolardan gumanitar yordam olish punktlari uyushtirildi. Gumanitar yordam ko'rsatishni xohlagan fuqarolar quyidagi manzillar bo'yicha murojaat qilishlari mumkin. Bishkek shahri bo'yicha Qirg'iziston Respublikasi favqulodda holatlar ministrligi boshqarmasi, Gorkiy ko'chasi 142, Osh oblasti bo'yicha Qirg'iziston Respublikasi favqulodda holatlar ministrligi boshqarmasi, Shakirov ko'chasi 16A. Shuningdek, respublikaning boshqa oblastlarida ham jabrlanganlarga gumanitar yordam qabul qilish punktlari uyushtirilmoqda. O'zgartirish kiritilgan konstitutsiya ishlay boshladi. Unda bosh qonunning 20 moddasi o'zgartirilib, yana 5 moddasi joriy yilning dekabrida kuchga kiradi. Qonunning o'zgartirilishiga qarshi bo'lganlar chiqqani bilan tashabbuschilar yangi konstitutsiya orqali qonun chiqarish va ijro etish hukumatining ishidagi kamchiliklarni bartaraf qilsa bo'ladi deyishadi. Siyosatchi va tahlilchilarning bu boradagi fikrlarini bizning ijodiy guruh tinglab qaytgan. O'tgan yilning 11-dekabrida konstitutsiya o'zgartirish bo'yicha referendum o'tkazilib, ovoz berganlarning 80% rozilik bildirdi. Shuning asosida 2010-yili qabul qilingan Qirg'iziston Respublikasining konstitutsiyasini o'zgartirish qonuniga prezident Almazbek Atambayev qo'l qo'ydi. Bugun 15-yanvarda o'zgartirilgan qonun to'lig'i bilan kuchga kirib, umumiy 25 modda to'ldirilib, qo'shimchalar kirgizildi. Баш мыйзамдын 24-чү беренесинин 2-чү бөлүгү жаңыланып, кандайдыр бир келишимдик милдеттенмелерди аткарууга мүмкүнчүлүгү жоктор болсо да, эч ким эркиндигинен ажыратылышы мүмкүн эмес деген чечим чыкты. 26-чү беренесине геноцид жана экоцид кылмыштарына эскирүү мөөнөтүн колдонууга жол берилбейт деген 7-чү бөлүк кошумчаланды. Ал эми 36-чү беренеге кирген өзгөртүүгө ылайык, эми никелешип жаткан эки адамдын макулдугусуз никеге жол берилбейт. Bundan tashqari 95-chi moddaning o'zida 7 qism to'ldirilib, o'zgartirishlar bo'ldi. Ularning barchasi oliy va mahalliy sudlarning sudyalariga kirgizilgan cheklovlar bo'yicha. Masalan, 2-chi qismda nojo'ya xatti-harakat qilingan vaqtda xizmat o'rnidan bo'shatilishi belgilangan. Umumiy mazkur moddada sud tizimini qonun buzishlardan tozalab, undan olislatish ko'zda tutilgan. Yelga ziyon keltirib, mamlakatning yeldin aqchasini jeb olib, yo'l bo'lsa mulkini olib ketib qolganlarni qayra so'roqiga qarab turib kelib, va sotib
териштирүү иштерин иш козгоопунда жүргүзгөнгө толук мүмкүнчүлүк түзүлдү да. O'zgartirilgan bosh qonunning 5 moddasi shu yilning dekabr oyida kuchga kirmoqchi. Ular 70, 72, 75, 81 hamda 87 moddalar. Bunda jo'g'ori kengash va hukumat ish tartibiga yangilanish bo'ladi. Shuningdek, loyiha qonun talabiga ko'ra yil yakunida kuchga kirishi mo'ljallangan. Janagi jo'g'ori kengashning deputati premier-ministri, birinchi vitse-premier-ministrlikka ko'rsatilgan bo'lsa, o'shalarning Жогорку кеңештеги депутат боюнча статусу жөнүндөгү маселелер ушул 2017-жылдын декабрынан күчүнө кирет. Мазкур 5 модда ичинде hükümet rahbarining huquqlari kengaytirilib, javobgarligini yuqorilatish bo'limlari mavjud. Bu o'zgartirishga siyosatchilar ijobiy fikrlar bildirishmoqda. Sababi avvalgi konstitutsiyaga ko'ra premier-ministr jo'g'ori kengashga tobe bo'lib, koalitsiyaga bosh egib kelgan bo'lsa, endi boshqa davlat rahbarlari bilan ham birga hamkorlik ishlarini olib borsa bo'ladi. 89-birini premier-ministr hukumatni boshqarat, aniq ish uchun jo'g'ori kengashning oldinda jeke javobgarchilik tartat. Bardiq atqaruv beligining organlari tarafidan konstitutsiyaning jana mezamlardan atqarilishini qamsiz qilat, sulhlashuvlarni yurgizat, jana elaral kelishimlarga qo'l qo'yat, hukumatning jinalishini o'tkazat. Өкмөттүн токтомдоруна жана буйруктарына кол коёт, алардын аткарылышын камсыз кылат. Административдик ведомстволордун жетекчилерин дайындайт жана бошотот. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларын дайындайт жана бошотот. Себеби өкмөттүн кабыл алган чечимдери туура эмес болуп калса, ошол көпчүлүк коалициядагы парламенттеги алдагы жооп берет. Эгерде өкмөт отставкага кете турган болсо, коалициядагы автоматтуу түрдө кетиш керек. Жогорку кеңештин төрагасы да кетиш керек да отставкага. Ta'kidlab o'tsak, hukumat huquqlari shunchaki kengaytirilib, 25 modda o'z-o'zidan to'ldirilmadi. Sababi bu yo'l orqali Qirg'izistonning mustaqilligini mustahkamlab, parlamentarizmni kuchaytirishga umid bor. Biroq bu o'zgartirishga ko'plagan siyosatchi, faollar salbiy fikrlarini bildirishgan edi. Rahimjon Alijonov, Azam Buzrikov, Intamaq. Qorasuv rayonidagi 30 adir qishlog'ining 100 ga yaqin yashovchilari bugun norozilik namoyishiga chiqishdi. Ular qishloq rahbariga 8 oy avval yopilgan kasalxonani qayta ochish talabini qo'yishdi. Sababi hududiy kasalxonani tug'ruq bo'limi, terapiya va bolalar bo'limi yopilib, qishloq yashovchilariga qiyinchilik tug'ilgan. Umumiy 18 mingga yaqin aholisi bor bu qishloq endi O'sh shahriga yoki Qorasuv rayoniga kelib davolanishadi. Qishloqdagi tug'ruqxona ishlamay qolgandan boshlab yosh onalar kasalxonaga yetmay yo'lda ko'z yorgan holatlar ko'paygan. Chunki O'shdagi yoki rayondagi tug'ruqxona uzoqlik qiladi. Bizning radomimizning javob qolganiga bog'lanishdi. Men ikki kelinim teng bo'yinda bor bo'lchu. Cho'ng kelinim shu Biz antimitin mashina tapib, kolxozdagi radomga yetkirishdi, yo'lda to'rab qo'ydi. Mitingga yig'ilganlarning aytishiga qaraganda, qishloqdagi oilaviy shifokorlar guruhi bemorlarni qabul qilmay, ko'pchilik yosh kelinlarning ko'z yorishiga qarshilik ko'rsatishmoqda. Masalan, qoning kam yoki farzandning kasalmand tug'ilib qolishi mumkin degan gaplar bilan qo'rqitishmoqda ekan. Bundan tashqari, shifokorlar bemorlarni O'shga olib borib, tekshiruvdan o'tishini talab qilishib, mablag'iga qarab muomala qilishayotganini qo'shimcha qilishdi. Oyunda barlar gelet, başkalar gelet, emi olgonda jakşı kabıl alıp gelbesen, kança akça mene geldin, ne menen geldin dep kabıl alat, kabıl alıp akçasını alat. 30 adirliklarning bildirgan bu ma'lumoti qay darajada to'g'ri ekanini bilish imkoni bo'ldi. Sababi qishloq kasalxonasi shifokorlari xonalarni ichkaridan berkitib, tashqariga chiqishmadi. Ularning yashirinib o'tirganini deraza orqali ko'rganimiz bilan biror ma'lumot ola olmadik. Bu kasalxonani kapital ta'mirdan o'tkazish uchun qishloq hukumatidan 165 ming so'm ajratilgan. Shu bilan birga UZI va yurakni tekshiruvchi zamonaviy uskuna olib kelingani bilan ishlatilmay turganini yashovchi aytishdi. Oilaviy shifokorlar guruhining vrach-ginekologi Shoir Tinayeva tug'ruq uyi talabga javob bermaganligi sababli yopilganini aytish bilan kifoyalandi. Июндан бери 8 ай болду жабылдык. Ремонтко жабылды. Айтып отпаймынбы? Жыйы соответствий новому требованияга. Ошон үчүн жабылган. Аны биздин колубузда эмес да, бизден келбейт да. Kasalxonadagi bunday tartibsizlikni bartaraf qilib berishni iltimos qilib, qishloq yashovchilari hukumat vakillariga bir necha marta murojaat qilishgan. Biroq hech qanday natija bo'lmagan. Qishloq rahbarining so'zlariga ko'ra, tug'ruq bo'limining ishdan chiqishiga bu yerdagi xarajat o'zini oqlamaganligini aytgan. Aniqroq aytganda, bir oy 30 tug'ruq qabul qilinar edi. Tug'ruq uyi ishlashi uchun bemorlarning soni 50 ga yetishi kerak. Shundagina dori-darmon olishda moddiy yetishmovchilik bo'lmaydi. Bu tarat qanada mizami bo'yicha bir bortuq organlardan 40
45 километр алыстықта болуш керек екен да, мындайдан. Анан ошонун коммуналдык услугаларын азыркы учурда айтканына караганда төрөт аз болуп, аны каптабай жатат, өзүн өзүн актабай деген. Agar masala ijobiy hal qilinmasa, qishloq hukumatining ishdan ketishini talab qilamiz deyishadi qishloq yashovchilari. Bundan tashqari bu bo'yicha davlat rahbariga ham murojaat qilishliklarini aytishdi. Sababi kasalxonaning birgina tug'ruq bo'limi emas, terapiya va bolalar bo'limi ham yopilgan. Toshkomir shahridagi Qozog'istonlik avion kompaniyasi qurayotgan ferroaralashmasi zavodining ishchilari 1 yildan beri maosh olishmagan. Qo'shni o'lkaning kompaniyasi 2015-yilning sentyabr oyida qurilishni to'xtatib, moliyalashtirishni ham uzgan. Kompaniya qurilishining kuzatuvchilari va suv yig'uvchi xodimlarining maoshini to'lab berish kerak edi, biroq 30 ga yaqin ishchi 2016-yil ichida bir tiyin ham olmagan. Mazkur zavod rahbarining so'zlariga ko'ra, Qozog'istonlik kompaniya yangi yil oldidan biroz pul bergan bo'lsa, ular deyarli oyliksiz ishlab kelishgan. Batafsil navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. Hozirda suraringizlar ko'pnila bozorlarga qarz, magazinlarga qarz, kredit olib olgan. Toshkomir shahridagi ferrosiliko alyuminiy zavodining ishchilari 11 oydan beri maosh olmay ishlab kelishmoqda. Bugungi kunda ishxona xizmatchilaridan oylik bo'yicha 2 million so'mga yaqin qarz bor. Yiliga 100 ming atrofida maosh olishi kerak bo'lgan ishchilar 12 oyda 5 martagina ozroq bo'nak olishgan. 16-yili men adashpazam 4 yo'li oylik deyman, avans oylik oldik. Biroq men da ala turgan 84 ming айлығым бар да. Қарсқа сұрайсың, азы бар жылеч, магазиндерден, базардан, анан жана тоғансы болса беріп қаласың, анан кредит аласың. Oylik masalasini hal qilamiz deb qo'shni Qozog'istondagi kompaniya rahbariyati 6 marta so'z bergan. Biroq shu kungacha yechilmay kelinmoqda. Ishchilar oyligiga ishonib qarz olganligini aytishmoqda. Direktordan aqcha so'rab, qachon bo'layotganda, direktor istigi yo'qsa, yo'rjaqlarga chiqadi. Мынакей болот экен, ушу бир 10 күндүн ичинде акча болот дейт, кайра кетебиз. 10 күндөн келсек эле кайра дагы бир 15 күндө айтат. Биз декабрда күттүк, декабрда дагы болбогондон дагы декабрга күндө келип жаттык да ишканага. Toshkomir shahridagi ferro aralashma zavodi qurilishining hozirda 20% ga yaqini bitkazilmagan. Aslida mazkur zavod 2014-yilning may oyida o'z faoliyatini boshlab 2015-yili ishini to'xtatgan. Hozirda ishxonada 18 odam qorovullik xizmatida ishlab kelmoqda. Hozirda zavodda qurilish to'xtagan, maosh ololmayotgan 22 ishchi bor. Mazkur ishxona yetakchiligini aytishicha, kelayotgan fevral oyida oylik haqqi masalasi hal qilinishini bildirdi. Biroq bungacha yangi yil oldida ham ishchilarning haqqi to'liq berilishi aytilgan. Qurilish ishlari to'xtagan, finansialik masalalar bo'yicha qurilish to'xtagan. Uchurda bu masalalarda hozir buni bizning Qirg'iz hukumatı qarab o'tadi. Shu 25-chi yanvarga chen chechish kutilib o'tadi. Qirg'iz hukumatı tomonidan hujjat ishlari to'liq bitmayotgani zavod qurilishini kechiktirmoqda. Ta'kidlab o'tsak, zavod qurilishiga Janubiy Koreyadan 75 million dollar investitsiya ajratilgan. Agarda u ishlay boshlasa, yiliga 200 ming tonna mahsulot yetishtirib, mingga yaqin odam ish bilan ta'minlanadi. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. Qozog'istonning Olmaota shahridagi aholiga xizmat ko'rsatuvchi markazda bir kishi vafot etdi. Bu haqda voqeaga guvoh bo'lganlarga tayanib, ommaviy axborot vositalari xabar qildi. Rayon ichki ishlar departamenti o'rta yoshdagi erkak kishini vafot etganini tasdiqladi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, marhum vaqtincha ro'yxatdan o'tish uchun navbatda turgan. Aholiga xizmat ko'rsatish markazida vafot etgan kishi bu ikkinchi holat. Eslatib o'tsak, 11 yanvar kuni ham Baralda shaharchasining 59 yoshdagi yashovchisi yashagan yeri bo'yicha ro'yxatdan o'tish uchun kelgan vaqtda vafot etgan. Vaqtincha va doimiy yashash yeri bo'yicha majburiy ro'yxatdan o'tish bo'yicha qonun kuchga kirgandan beri Qozog'istondagi aholiga xizmat ko'rsatish markazlarida navbat kutishlar yuzaga kelmoqda. 3 oydan beri Iroqning Mosul shahrini jangarilardan bo'shatish operatsiyasi davom etmoqda. Hukumat kuchlari o'z qaramog'iga olgan rayonlarning birida tinch hayot boshlanib, yashovchilar osoyishta hayot kechira boshlashdi. Bu yerda do'konlar ishga tushib, yashovchilarga oziq-ovqat tarqatish to'xtatildi. Mana bu yer Iroqning Mosul shahrining sharq tomonidagi rayonlarning biri. 2 yil Islom davlati jangchilar tashkilotining kuzatuvida bo'lgan edi. Ayni damda ushbu joyda hayotlarini osuda boshladilar. Ko'chalarda do'konlar ishlab, yashovchilar erkin yurishyapti.
Абал бир топ жакшы. Жолдор ачылып, эл мурдагы жашоого кайта баштады. Жаратканга жана бизге жардам берген өкмөттүк аскерлерге ыраазыбыз. Азыр бизде баары акырындык менен калыбына келе баштады. Тамак аш жетиштүү. Айтор баары жакшы болот. Ammo ushbu hududdan uzoq bo'lmagan rayonlarda urushlar harakati to'xtamagan. Mosulning yana bir nechta hududlari terrorlar kuzatuvida. Mosulni jangchilardan bo'shatish operatsiyasi 3 oydan beri davom etmoqda. Mazkur hudud birinchilardan bo'lib bo'shatilgan edi. Ikki tomonlama to'qnashuvlar avj olgan paytda ayrimlari ketishga ham majbur bo'lishgan. Ba'zilari shahar hududidan chiqa olishmadi. Endi esa munitsipal xizmatlar ish faoliyatini boshladi. Oldinda yana ko'plab ishlar mavjud. Hududni toza suv va elektr energiyasi bilan ta'minlash kerak. Shu bilan birga vayron bo'lgan kasalxonalarni ham qayta tiklash ishlari olib boriladi. Ko'p joylarda suv tutuklari taqir jaraqsiz bo'lib qolgan. Biz sulushularni yurgizib, Tahrir rayonuna ichuvchi toza suv yetkiruvini o'yishtirganmiz. Biroq alda to'liq ishga kirmay jadat. Nima bo'lsa ham ushbu rayonda hayot qayta avvalgidek holatga keldi. Ammo yashovchilarning aytishicha vayron bo'lgan imoratlarni va tarixiy obidalarni qayta tiklash uchun bir qancha vaqt kerak bo'ladi. Yashovchilar jangchilardan ozodlikka chiqqanlari uchun quvonchlarini yashira olishmadi. Yevropa o'lkalarida tarqalgan parranda grippi qachon to'xtatilishi noma'lum. Sog'liqni saqlash ministerligi va parrandalarni himoya qilish tashkilotining mutaxassislari xabarga ko'ra, kasallikni nazoratga olgan bilan viruslarni yengish qiyin bo'layotganini bildirishdi. Yevropaga parranda grippining takrorlanishi qonuniy ko'rinish emas. Bunday bayonotni Butunjahon parrandalarni himoya qilish tashkilotining mutaxassislari bildirdi. Ularning aytishicha, vaziyat bundan keyin ham salbiylashishi mumkin. Bu borada muntazam ravishda kuzatuvlar olib borilmoqda. Ammo Osiyo o'lkalarida yovvoyi parrandalardan virus tarqalaveradi deya ta'kidlashmoqda. Hozirgi uchur barimiz uchun o'ta og'ir mezgil. Biz buni jengib chiqishimiz kerak. Virusdan jayluvsin ko'zimilga oluv menen birga. Кырдаалды жөнгө салабыз деген ишенимдемин. Бирок Азия өлкөлөрүнөн жер которгон канаттуулардан кайра эле оору жандана бериши мүмкүн. Айны дамда Европа өлкөлөрүндө H5N8 деп номланган парранда гриппи таркалды. Вирус Германияда, Австрия, Венгрия ва Франция кабы өлкөлөрдө ройхатка алынды. Франция өкмөтүдө вирустун таркалышы бартараф болушу үчүн 100 миңге жакын паррандалар жок кылынды. Аммо бу чаралар худудий фермерлердин иктисадына таасир тийгизди. Канаттууларды жок кылардан мурда абалды жакшылап текшерип көрүш керек. Эгер чынында эле коркунуч жаралса, анда уруксат берилет. Болбосо жөн жерден эле канаттууларды жок кыла берген туура эмес. Yevropada parranda grippi o'tgan yili kuzatilib, yana tez tarqalib ketgan. Virusdan Fransiyaning janubiy g'arb tomoni ko'proq jabrlanib, parranda go'shtlarini sotuvdan olib tashlashdi va eksport qilish ham keskin tarzda qisqartirildi. Foie gras delikatesini ishlab chiqargan tadbirkorlar esa 5 million chiqimga uchrashdi. Bugun intimoq muxbirlar tomonidan tayyorlangan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Tuningiz osuda o'tsin, xayr omon bo'ling. Ob-havo ma'lumoti homiysi Today savdo markasi. Today kofesi haqiqiy go'zallik, yaxshilik va sihat salomatlik ramzidir. Shahardagi barcha savdo rastalaridan so'rang. Yaxshilik va sihat salomatlik ramzidir. Shahardagi barcha savdo rastalaridan so'rang.